Chopar Krisaning sayohatlari. Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. 3-qism. Sarbo ovoz berdi. Voy, menga nima bo'ldi o'zi? Voy, yomonam, yomonam tushdimda. Voy, onam aytardilar, tez yurmagin bolam deb. Mana dabdalab chiqib o'tiribdi endi. Hamma joyim rasvo bo'ldi. Endi скорый chaqirish ham pul. Расход ga qolib ketdim-u. Yo'q, yo'q, скорый ga qilsam расход, militsiya chaqir, protokol tuz, undan ko'ra Alishga telefon qilib qo'ya qolaman. U meni olib ketadi. Alish! Qattasan, крыса! Alish! Nomard, ovqat olib kel! Alish! Ye, Tohir, jigar, senga nima bo'ldi? Voy, nimalar qilyapsan? Va, battar bo'l. Ha, shu kunlarni kutuvdim. Battar bo'l, battar bo'l. Ha, o'lib ketmaysan manga desa, yo'qol, isqir jallod. Эх, это настоящий узбек. O'zbek bir-birini ga pichoq tiqishga, usta va o'chkinga yordam bermaydi. Agar yordam beradi deb o'ylagan bo'lsanglar, sizlar xato o'ylagansizlar. Voy, yaqin o'rtog'im ham chopib yubordim-u. Endi nima qilamiz? Voy, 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 yo'q, nima bo'lyapti? Voy. Voy, biz o'qqa tushyapti, qochish kerak. Qochib qol. O, как раз. AVMmi? Ya, yo'q, jinnimisan? Kalashnikku. O, mana bitta гнида. Uni o'ldirish kerak. Ha, qimirlamay tur, bizani bildirib qo'ysan hozir. Voy, ana bildirding. Haromdan bo'lgali o'shancha qilganim, o'shancha qilganim ko'p. Jallodlar, sallashyotasanlar, chiqib yoqqa, isqirtlar, yashirinmalaring. A, mayli, otishma bo'lsa otishma-de. Paq, paq, ma, ma, o'lib ket, va, o'l. Stop, bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qila olamiz a degan savolingizga javob, mana shu videoni описание sida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar, jigarlar. Hammaga omad. Alisher, nima qilsak bo'ladi buni? Voy, drop. Biz kutgandik. Biz yoshlar kutgandik, bilgandik mana shunday o'zgarishlar bo'lishini, lekin Oy, samolyot o'zini qumalog'ini tashlab ketdi-yu. Nima endi, biz мусорка titamizmi? O, мусорка bu yaxshi narsa, lekin soqqa qilsa bo'ladi. Oy, biram omadliman-de. Как раз mani oldimga tushyapti-yu. O, ye. Oy, Tohir, endi o'yla, nima qilasan? O, ye, bir boshdan titishni boshlaymiz. O, birinchisiga, o, yomon emas. O, yaxshi. Endi bularni kuni bitdi. Ha, bu yoqqa kellaring, jallodlar. Birinchi bo'lib san manga boya tashlaganmiding? Ma. Voy. O, смерть. На смерть o'ldi-yu. Voy, voy, qo'rqib ketyapman. Endi man nima qilaman? Man hech narsani bilmayman-u. Voy, man biladimi? Чё-то yeydigan narsaga o'xshayapti-yu. Nima qiladi o'zi buni? Yeydimi yo boshqa narsa qiladimi? A, mayli, shiringa o'xshayapti-yu. Necho, yeyaveramiz. Ana, qorin to'ydi, g'am ketdi. Endi borib uxlaymiz. O, ana u брат ni istarasi menga yoqdi. Borib bir suhbatini olaylikchi. Qani, qanaqa odam ekan? Voy, bular boya ikkita edi-yu. Bittasi qani o'zi? Voy, qayerga ketib qoldi o'zi? Voy, men ko'rmayapman uni. Voy. O, брат, salom alaykum, yaxshimisiz? Ah, ah, nima? Voy, san jalod, mani orqamdan nima qilyapsan? Ma, o'lib ket, isqirt. Voy, гнида, ey, mani o'ldirmoqchimiding? O, battar bo'l. Voy. Ha, endi buni chopamiz. Ha. Qani? Voy, ichida granata bor ekan, yo. Bu hayotdan to'yib ketdim. O'lgim kelyapti-yu. Mani olib ketinglar. Voy, o'lgim kelyapti. Hech qachon omadim kelmagan. Voy, stolni sindirib qo'ydim. Endi oyim ko'rsa, mani o'ldirib qo'yadi. Voy, buni yo'qotish kerak tezroq. Ha, ideya o'ylash kerak. Ha, man bu stoldan bir ajoyib narsa yasayman. Ha, hali qarab turlaring. Ha, hurmatli tomoshabinlar, u shunchalik ishga berilib ketganidan kunu tun ishlashga tushib ketdi. Tunlar o'tidan tunlar, kunlar o'tidan kunlar o'tardi. Ha, tunu kun ishlayapti-yu, shunga yarasha u крыса dan bir ajoyib результат kutib qolamiz. Deb qarasam, mana bitta bittasi свет da o'ynayotgan ekan. Voy, isqirt крыса ey. Mana meni uyimga tokni o'chirib qo'yadi, tokni bermaydi. Hozir buni rasmga olaman. Ursin mani! Rasmga ol! Rasmga ol! Olyapman! Mani tosh otib urdi meni. Ha, крыса lar qishlog'ida hamma narsa telba teskari bo'lib ketdi. Eh. Voy, hozir bir narsa bo'ladi-de. Voy, ana palakat. Bopladi-yu. Olyapmi? Mana biza necha kundan beri kutayotgan Krisaning ixtirosi. Endi mani oldimga yaqinlashib bo'psanlar. Ha, men senlarni kunlaringni ko'rsataman. O, как раз. Tohir, pul beraman pivoga ichib kel. Bo'ldi, pul ber olib kelaman. Yehe, mana ikkita alkash yotdi-yu, bulardan yashirib olamiz. Faqat qibrayog'im, boshqasi yoqmaydi menga. Bo'ldi, hozir olib kelaman. Voy, voy. Mana bu yerda lo'qib ketishibdi-yu. O, mana. Qani buni titib ko'ramiz, nima bor ekan. San birinchi tit alish. Xo'p, xo'p. Давай. Oh. Tohir. Voy, voy. Voy. Yo'q. San alish, kuning bitdi kalish. Endi esa san isming nima edi? Ha, Tohir. O, mani o'ldirolmaysan, jallod. Ha, Terminatorman. Ha, hozir seni kuning bitadi. Endi san qo'lingni ko'tar, Krisa. Gapingizga mana buni va hammani asabini yebsiz. Haqiqatdan ham shu gapingizga mana uni yebsiz-da. Bu kechda qishloqdagi hammani qirib tashlasam Ha, u shunaqa deb xayol suryotdi, lekin 5 daqiqadan so'ng A little longer than a few minutes later. Qo'lingni ko'tar jallod, otaman. Voy, nima balo bu? Yura davri bo'lib ketdi-yow. A, Krisa bilmagan edi, что buni hozir katta dinozavr ezg'ilab tashashini. Ma jallod, sandaqa Krisalarga o'lim. Haydi hay. Begging you, so put your lonely hand down, baby. Haydi hay. Qarangizki. Lady, hurry the Oh, mazali KFC'lar, mazza. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman a. E? Qaysi dabba qo'shiq aytyapti? Bunchalar ham xunuk. Buni o'ldirishimiz kerak. Ha. Nortiyada mani yorim bo'zlab kelar. Daryo toshqin. Davay, uni o'ldir. Mendan zo'r qo'shuvchi yo'q. Voy, voy, hamma joyim og'rib ketyapti. Voy, voy, menga nimalar bo'ldi? Voy. Sizlar kimsizlar? Mani qo'yib yuboringlar. Biradlar, mani nima qilmoqchisizlar? Yomon ish qildirmanglar faqat. Yo'q, yo'q, unaqa odam emaslar-yu, to'g'rimi? Ketingni qisib tur, jallod. Sanga aytyapman. Bo'ldi aka, bo'ldi. To'xtanglar. Buni nima qilishni o'ylab ham ko'rmamiz-yu. Nima qilsak bo'ladi? Undan ko'ra seni so'yib. Ayo, bo'lmabdi. Akasi bu bo'lgan-ku. Men sizlarga yordam beraveraman. Ma, ma. A, endi nima sanga? Voy, uning nima ko'r? Nima balo bu? Sani joningni granata oladi. Va, mana gigant Krisani. Gigant granatasi. Jallod! Hayotdan xursand skelet. Voy, mani kim deb o'ylayapsiz? Men unaqa ish qilmayman. Mani quvlashni bas qiling. Hurmatli tomoshabinlar, shu yerda serialimizning 3-qism tugaganligi haqida e'lon qilmoqchimiz. Agarda 4-qismni tezroq ko'rishni istasangiz, shu videoga like bosing. Atiga 500 ta likedan so'ng ushbu serialning 4-qismini chiqarishga va'da beramiz va Begzo PUBG Mobile kanaliga obuna bo'lamiz. Ovoz berdi Sarbo. Ovoz, mikrofon, kontent bor. Agar yoqib tushsa, qani like bos bor. Farqi yo'q, dil, поделиться qil. O'rtoqlarga jo'natvosin bir balo.